hozir Maxwell Boltzmann taqsimoti haqida gaplashamiz Maxwell Boltzmann taqsimoti ko'rinib turibdiki ikkita odamning nomi bilan atalgan demak mana bu yuqoridagi suratda mashhur fizik olim James Clerk Maxwellning surati keltirilgan u o'z rafiqasi bilan birga rasmga tushgan bu yerda biroz pastroqdagi suratda esa boshqa bir mashhur fizik olim statistik mexanikaning asoschisi Ludwig Boltzmannning, demak surati keltirilgan mana bu ikki mashhur olim maksvell va boltsman birgalikda de, demak gaz molekulalarining tezliklari bo'yicha ma'lum temperaturada qanday qilib taqsimlanishini o'rganishgan va bu taqsimot bugungi kunda maksvel boltmn taqsimoti nomi bilan mashhur gap nima haqida ketayotganligini yanada yaxshiroq tushunish uchun keling biz yaqqol bir nechta misol ko'rib chiqaylik uning uchun ma'lum bir silindrni olamiz masalan mana bu qandaydir silindrda yoki bi boshqa idishda farqi yo'q mana bu idishning ichida gaz molekulalari qamalgan keling biz azot molekulalarini qamaymiz men yozib qo'yaman mana bu yerga demak biz azot molekulalarini olmoqdamiz azot molekulalari u havoda bor havoning sakson foiz qismi taxminan azot molekulalaridan iborat mana bu yerda demak idishning ichida de azot molekulalari harakatlanmoqda qaysidir molekula idish devoriga qaysidir molekula markazga bizga qizig'i gaz molekulalarining qaysi tomonga harakatlanishi emas ularning o'rtacha kinetik energiyasi ya'ni ularning harakatlanish tezligi ko'pchilikning nazdida mana bu gaz molekulalari sariq rangda keltirilgan gaz molekulalari bitta idishda turganligi sababli bir xil tezlikda harakatlanadi lekin maksvell bosmn taqsimoti tufayli bugungi kunda biz bilamizki bir xil temperaturada turgan gaz molekulalari bir xil tezlikda harakatlanmas ekan masalan mana bu molekula biroz tezroq mana bu molekula undan biroz sekinroq mana bunisi qolgan ikkitasidan ham tezroq mana bunisi ulardan sal sekinroq mana bunisi ham qandaydir tezlikka ya'ni ular bir xil tezlikka ega emas biri sekinroq bo'lsa ikkinchisi tezroq qanaqadir bir biridan ozgina bo'lsada farq qiladigan tezliklarga ega bo'lar ekan mana buni maxwell bolsm taqsimoti oldindan aytib beradi va mana bu idishimizdagi temperaturani biz a, keling a, belgilab qo'yamiz masalan ushbu holatda temperatura taxminan ikki yuz kelvin bo'la qolsin ikki yuz kelvin va temperatura gazlarning o'rtacha kinetik energiyasini ko'rsatadi buni ham diqqat bilan yodga olib qo'yish kerak men yozib qo'yaman idishning temperaturasi demak undagi gaz molekulalarining o'rtacha kinetik energiyasini ko'rsatadi demak men to'g'ri proporsional deb yozaman gazlarning gazlarning o'rtacha demak o'rtacha men qisqartirib yozdim o'rtachani kinetik energiyasi o'rtacha kinetik energiyasi demak gazlarning o'rtacha kinetik energiyasi baland bo'lsa temperatura ham baland bo'ladi gazlarning o'rtacha kinetik energiyasi baland degani gazlar tez harakat qiladi degani mana bu yerda gazlar tez harakat qiladigan bo'lsa ularning temperaturasi baland bo'ladi agar sekin harakat qilsa temperaturasi past bo'ladi keling mana shu sistema uchun ya'ni 200 yuz kelvinda idishda qamalgan azot molekulalari uchun Boltzmann, Maxwell yoki Maxwell-Boltzmann taqsimotini chizaylik men biroz pastroqdan demak grafik chizaman uning uchun menga dastlab ordinata o'qi kerak bo'ladi mana ordinata o'qi va biroz buyog'roqqa perpendikular ravishda abstsissa o'qini chizaman ho'p ordinata o'qiga men gaz molekulalarining sonini qo'yaman mana bu n gaz molekulalarning soni va o'xiga men gaz molekulalarning kinetik energiyasini qo'yaman ya'ni bu ularning tezligini ifodalovchi kattalik ko'rib turibmizki azot molekulalarining hammasi ham, ham bir xil tezlikka ega emas masalan 200 yuz kelvinda men keling olov rangda ko'rsata qolaman gaz molekulalarining bir qismi demak ko'pchiligi mana bunday tezlikka ega demak men ularni o'rtacha mana bunday uzunlikdagi strelkalar bilan ko'rsatganligim sababli ular mana bunday tezlikka ega va ularning soni ham qanchadir miqdorni tashkil etadi biroz tez harakatlanayotgan molekulalar ham bor ko'rib turibmiz ular juda ham kam demak ularning soni kam n kam va kinetik energiyasi biroz balandroq men ularni mana bu yerda belgilasam va bir işte, nechta sekinroq harakatlanayotgan mana bunday molekulalar ham bor ular ham kam mana bunday bo'la qolsin va hokazo demak sekinroq harakatlanayotgan molekulalar ham bor tezroq harakatlanayotgan molekulalar ham bor lekin ularning miqdori kam va o'rtacha tezlikda harakatlanayotgan mana bu molekulalar doim ko'p bo'ladi va buni grafik tarzda ifodalaydigan bo'lsak bizda maxwell bolsmn taqsimoti kelib chiqadi va uning ko'rinishi mana bunday bo'ladi bu ikki yuz kelvin uchun demak ikki yuz kelvinda azot molekulalari qamalgan idish uchun bu silindr bo'lishi mumkin kub bo'lishi mumkin mana bu idishdagi gaz molekulalari uchun maxwell boltsman taqsimoti mana bunday ko'rinishga ega demak gaz molekulalarining bu yerdagi o'rtacha energiyasi taxminan mana bu qiymatga teng bo'ladi mana bu demak gaz molekulalarining 200 kelvindagi o'rtacha kinetik energiyasi undan biroz tezlari ham bor biroz sekinlari ham bor xuddi odamlar ichida barcha bir xil qobiliyatga ega bo'lmaganidek gaz molekulalari ham bir xil tezlikda harakatlanmas ekan yani, ularning tez ba'zilari tezroq ba'zilari sekinroq harakatlanadi keling biz ana endi temperaturani oshirib ko'ramiz ya'ni gazlarning o'rtacha kinetik energiyasini oshirishga harakat qilamiz temperaturani oshirsak ular tezlashishi kerak xo'sh bizda qanday o'zgarish bo'ladi buni ko'rish uchun men o'ng tomonga yana bitta xuddi shunday idishni e, chizaman demak mana bu xuddi shu azot saqlovchi idish endi uning temperaturasi bizning holatda yanada oshirilsin masalan mana bu yerda ikki yuz kelvin bo'lgan bo'lsa endi biz uni uch yuz kelvin temperaturaga teng deb qaraymiz demak mana bu yerda uch yuz kelvin temperatura qaror topdi bu yerdagi gaz molekulalari esa nisbatan tezroq harakatlanadi demak nisbatan tezroq harakatlanadi lekin ular ichida ham bir nechta sekin harakatlanadigan gaz molekulalari topilishi mumkin ya'ni barcha molekulalar tezlashgan bo'lsada ba'zi molekulalar o'zining erinchoqligi dangasaligi tufayli tez harakat qilmasligi mumkin bunday insonlar ham oramizda uchraydi hamma harakat qilsada ba'zi insonlar erinchoqlik qilishi mumkin xuddi gaz molekulalari mana bu yerda sekin harakat qilinayotgani kabi lekin umuman olganda o'rtacha kinetik energiya oshdi ko'rib turibmiz strelkalag uzunligi o'ng tomonda chap tomondan kattaroq lekin ular ichida sekinlari hamon saqlanmoqda demak mana bu yerda sekin molekulalar uch yuz kelvinda hamon saqlanmoqda lekin ular kamaydi mana bu yerda ko'p bo'lgan bo'lsa bölge sekin molekulalar endi ular kamaydi o'rtacha tezlikdagi mana bu yerdagi o'rtacha tezlik deb qabul qilingan tezlikdagi molekulalar bu yerda ham nisbatan kamroq va mana bu yerda biz uchun ko'p bo'lgan lekin like, mana bu yerda kam bo'lgan tez molekulalar mana bu yerda tez molekula kam edi bu yerda esa ko'ryapmizki unday molekulalar anchagina ko'paydi demak mana bu molekulalar bizning holatimizda anchagina ko'paymoqda ulardan tashqari mana bunday juda tez molekulalar ham paydo bo'lmoqda va eng tez molekulalarning soni bu yerda ham nisbatan kam bo'ladi va shunday qilib bos taqsimoti bu yerda mana bunday ko'rinishga ega bo'lar ekan mana bunday ko'rinishga gazlarning o'rtacha kinetik energiyasi ko'rib turibmizki mana bu yerda oshdi pushti rangdagi o'rtacha kinetik energiya olov rangdagidan baland bu uch yuz kelvin uchun biroq molekulalarning soni ko'ryapmiz olov rangda ko'proq edi o'rtacha tezlikdagi pushti rangda kamaydi ya'ni temperatura oshgan sari molekulalarning tezliklari bir biridan keskin farq qila boshlaydi shuning uchun ham mana bu molekulalarning soni kamayadi lekin jami molekulalarning miqdori o'zgarmaganligi sababli mana bu egri chiziqlar ostidagi shaklning yuzasi ikki yuz kelvinda ham uch yuz kelvinda ham teng bo'lishi kerak shuning uchun ham ikki yuz kelvindagi demak taqsimotimiz taqsimoti baland va ozg'in uch yuz kelvindagi esa demak semiz va kalta tushunib turibmizki agar biz haroratni yanada oshiradigan bo'lsak bu taqsimot masalan to'rt yuz kelvinda yanada o'ngga suriladi lekin bo'yi pasayadi mana bunday taxminan ko'rinishga ega bo'ladi demak maksel taqsimoti harorat oshgani sari o'ngga siljiydi va yoyilib boradi yoyilib demak bo'yi pasayib semirib boraverar ekan va bu yerda demak azot molekulalarining xona haroratidagi o'rtacha mana bu tezligini adabiyotlardan qidirib ko'radigan bo'lsak bu taxminan to'rt yuz yigirma ikki metr taqsim sekundga teng mana bu yerdagi azot molekulalarining tezligi men yozib qo'yaman azot molekulalarining o'rtacha men o'rtachani qisqartirib o'rta nuqta qo'yib yozaman tezligi azot molekulalarining o'rtacha tezligi taxminan mana bu songa teng 422 metr sekund bu juda ham yuqori tezlik tasavvur qiling 1 sekundda 422 metrni bosib o'tadi lekin mana shu azot molekulalari bizning yuzimizga har xil qo'limizga oyog'imizga urilishlarini biz, biz sezmaymiz chunki azot molekulalari juda ham kichik massaga ega mana bunday tezlikda kelib urilsa ham biz ularni sezmaymiz biroq mana shunday katta tezlik tufayli ham azot molekulalari masalan ovozni tarqata oladi tovushning havodagi tezligi uch yuz qirq uch metr sekund ya'ni sekundiga uch yuz qirq uch metrni bosib o'tadi tovush A, mana shu tovushni tashish uchun azot molekulalar undan tezroq harakatlanishi kerak mana bu yerda ularning o'rtacha tezligi to'rt yuz yigirma ikki metr taqsim sekund bo'lmoqda va agar biz a, mana shu molekulalarni tezlashtirishni istasak biz uni qizdirishimiz kerak chunki temperatura gazlarning o'rtacha kinetik energiyasiga to'g'ri proporsional va ularni qizdiradigan bo'lsak uning tezligi to'rt yuz yigirma ikki emas balki besh yuz yana qizdirsak olti yuz yetti yuz metr taqsim sekundgacha ko'tarilib boraveradi buni bizga maksvel bolsman taqsimoti Oldun lan bir adam.